Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Bugun xizmatimizdan Yangiariqda, Xudo xohlasa, nasib etsa, Yangiariq, Yangiariqdan keyin Xivaga yo'l olamiz. Xivada tabriklar qilamiz va ikkinchi xizmatimiz, uchinchi xizmatimiz Qo'shko'pirda. Bugun faqat shu центр larda xizmat etamiz. Yangiariq центр i, keyin Xiva центр и Qo'shko'pir. Shu Bekzod ish ko'rishi kerak bo'ldi bugun. Ha, Bekzod. Jamiyatimizda o'z o'rniga ega bo'lgan estradamizda yana bitta yorqin balki Jo'rabek Bozorboyev tomonidan tabrik loyihasini boshlanganmiz. Davom etamiz. Xudo Shadiyar Bozorboyev kanalida qaling. Eng zo'r videolar sizlar uchun. Davom etamiz. Uchun aziz do'stlar, yurtdoshlar, azizlar, bugun Sunbul anamizni tavallud ayyomlari ekan, Toshkentdagi farzandi Dilbandi Stalina akamiz nomidan shuncha yaxshi kunlar bilan tabriklaymiz. Tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Shodiyor Bozorboyev ijodiy guruhimiz nomidan, Zamon dekor guruhimiz nomidan Sunbul anamizni yaxshi kunlar bilan tabriklaymiz. Davramizga hurmat, ehtirom ila farzandlar nomidan chiroyli sovg'alar bor. Albatta qabul qilasiz deb Sunbul anamizni taklif etamiz. Shuncha yaxshi kunda aytiladigan tilaklarimiz faqat anamiz uchun bo'ladi. Marhamat, qo'shiqlarimiz bilan birgalikda sovg'alar ham qabul qilasiz. Albatta anamizni umrlari uzoq bo'lsin. Tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Sunbul anamizni tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Yo'llarimga gullar sochdi go'yo nur. Bergan tarbiyasi bag'ishlar huzur. Har bir so'zi yuragimga jo berur. Yoritmoqda dunyodagi xonamni. Boshlarimga ko'tarayin onamni. Har bir so'zi yuragimga jo berur. Yoritmoqda dunyodagi xonamni. Boshlarimga ko'tarayin onamni. Taklif etamiz. Tavallud ayyomimiz muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Ne istasam bajo qilur bir zumda. Boshimizda parvonadur kun kunda. Xizmatida bo'lay jonim baxshida. Bag'ishlayman sizga ushbu nomamni. Boshlarimga ko'tarayin onamni. Xizmatida bo'lay jonim baxshida. Bag'ishlayman sizga ushbu nomamni. Boshlarimga ko'tarayin onamni. Siz quyoshim, tunda oyim o'zingiz. Dilimizda tilladir har so'zingiz. Onajonim, ko'zlarimda ko'zingiz. Fido qilay tanamdagi jonimni. Boshlarimga ko'tarayin onamni. Ona so'zi eng buyuk so'z bilsangiz. Onajonim kulib yursin desangiz. Ona uchun siz ham biroz kuysangiz. Doim baxtli qiling aziz onani. Boshingizga ko'taringlar onani. Xizmatida bo'lay jonim baxshida. Bag'ishlayman sizga ushbu nomamni. Boshlarimga ko'tarayin onamni. Boshlarimga ko'tarayin onamni. Assalomu alaykum yana bir bora aziz qarindoshlar, do'stlar. Anamizni shuncha yaxshi kunlari muborak bo'lsin. Farzandlar tomonidan sovg'alar kelib turibdi. Qabul qilasiz. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Tabriklaymiz, marhamat. Shukrona kun muborak bo'lsin. Anamizni umrlari uzoq bo'lsin. Toshkentdagi qizingiz Stalin akamiz nomidan tabriklab keldik. Qo'shko'pirdan geldik. Qarindoshmiz axirang. Qarindoshlari tabriklab keldik. Hali yarim g'azovatli endi gatir xudo xolasa. Yarmimiz yine yetib keldik. Nasibasi yanarga girdik. Yine biza barincha boshlab turasizlar, shu qo'shiqlarni tayyorlab turasizlar. Xudo xolasa bargandan mashinadan tushib tushmay o'yinlarni davom ettirib ketamiz dedi. Yanarikdagi qarindoshlar salom aytib turasizlar, biza barincha davrani to'ldirib o'ynab tursinlar dedi. Ungacha eldin Stalin akamizni yuzlanamiz. Onajonimiz uchun albatta tabriklaymiz deb bizani taklif etdilar. Tavallud ayyomlari bilan onajonimizni tabriklaymiz. Bugungi yaxshi niyatlar albatta Stalin akamiz davom ettiradilar. Shukrona kun muborak bo'lsin. Farzandlar baxtini sog' bo'lg'aysiz. Marhamat. Imamiya Mehmon keldi. Shu opam xursand bo'lsin deb shu qo'limizdan harakat etdik. Hammaga yana rahmat aytaman. Yo'q, bizlarga. Ko'p yoshlarga kelaverganlar 100 yoshimdan kelib aytib o'tirish nasib etki Xudoyim. Hammamiz yoshlarga kiravergaymiz. Yaxshi ko'raman sizni, opa. Ko'p yoshlarga kiring. Hammangiz yaxshi ko'raman. Rahmat. Salomat bo'linglar. Anamiz umrlari uzoq bo'lsin. G'azavotlar hali bir mashina, ikki mashina emas. Bizlar o'zimiz ikki mashina bo'lib keldik. Gazelda emas, avtobusda gatiruvlar. Shuning uchun shu qo'shiqlar bo'lganda hali ko'chaga sig'sak bo'ldi, ha? Anarimiz ham xudo xohlasa yana yaxshi niyatlar ila turibdi davramizda. Yaxshi niyatlar olamiz shungacha. Marhamat. Xudoyim olsun. Yine Sümbül Xudoyim 100 yaşa gire geldi. Baxtlı, saadetli. Balalarından juda juda minnetdar. Xudoyim hamma oqsu. Bolaları şu yanında koşa olup yürüp ne olsa indi yaşlısı gitti ete zeleli yok. Ballarım. Ballarına böyle yaxshi. Ilohim padar buzrukvorimiz, volidona muhtaramamiz, ota-onamizni jonlari sog' bo'lsin. Anamizni umrlari uzoq bo'lsin. Hoji ona bo'lib o'tirish, farzandlar davrasini to'ldirib o'tirish nasib etsin. Akam turibdi, keldi, bari quvonib turibdi. Keling esa quvonchli kunlar bilan tabriklaysiz albatta. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli davra qatnashchilari. Ina bugun Sümbülenemizni 83 yaşı bilan chin qalbimdan tabriklayman oila a'zolarimiz nomidan. Shu Sümbül opama ko'p yosh tilayman. Shu qizlarini, bolalarini, gelin aqtiqlarini baxtına, taxtına suyansin. Hammangizni shu Navro'z bayrami bilan, yangilanish yangi yil bilan hammangizni chin qalbimdan tabriklayman. Sümbüleneme yine şu o'zi istaganicha umr tilayman. Umrlari uzoq bo'lsin. Sümbülene sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Ilohim umringiz uzoq bo'lg'ay ilohim. Ko'p yoshlarga giraysiz ilohim. Rahmat uka. Hammangizni yaxshi ko'raman. Salomat bo'linglar. Quvonchli kunlarda shunday quvonib o'tirish nasib ro'zi qilsin. Tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Hayit bayramlari o'tirdikina, hayitlar ham muborak bo'lsin. Akamiz, o'zingizdan yaxshi niyatlar eshitamiz, ha? Davramizni tabriklaysiz. Kichkina ovsinmi? Keling esa, hali xudo xolasa yana ovsinlar nafaqat gap chechang, o'yinlar ham bir sindiramiz xudo xolasa. G'azavatlar kelincha lekin. Marhamat. O'yinni sindiradi bu. Assalomu alaykum, inan qarindoshlarim, inan shu enajonlarim ikkisi ham qaynonam bular. Iloyim ming oyingiz bilan tabriklayman. Rahmat. O'tgan hayitlarimiz bilan tabriklayman hammangizni. Sog' salomat bo'lg'aysizlar, bizlarni baxtimizga, bola chaqangizni baxtlaringizga sog' salomat bo'lg'aysizlar. Oltin boshlaringiz omon bo'lg'ay Xudoyim. Sog'lik bo'lg'ay Xudoyim. Haqqingizgasin. Sumbulani tabriklaymiz. Sizni tabriklash uchun hafta 10 kundan beri rejalashtiramiz. Shu kun qachon keladi ekan, qachon biza yangi qarindoshlar bilan diydorlashamiz ekan deb. Quvondingizmi o'zi? Yaxshi niyatlar tomon o'zingizni yuzlanamiz, ha? Ina suyamka aytib turibmiz. Bizlar endi internetda Shodiyor Bazarboyev degan YouTube kanalimiz bor. Tez kunda qarindoshlari qo'yamiz, ko'rib o'tirasizlar. Layklari bosasiz bunday. Imdat bosib cholashtirmang yana. Bunda tutmasang, Xudo xolasa g'azavatlar kelsangiz aytib ketadi shuni aytib bosasan deb. Anamizni yuzlanamiz. Toshkentda endi qarindoshlar bor, g'azavatli qarindoshlar bor. Qolaversa Sulton Poshsha anam ham tabriklab qo'yasan qarindoshlar deb yaxshi niyatlar bilan tabriklardi. Yaxshi niyatlar bildirsangiz ko'rib o'tiradilar. Marhamat. Sovg'alarni qo'yib turamiz. Aqtiqlar ko'p, aqtiqlar berib turaveramiz, ha? Qaraganda bevar. Qo'shni bilan qaramaydi. Ey Allah'ıma şükür aytaman. Şu günlere getirgenine Allah'ıma şükür aytaman, şükür aytaman. Ayak üstünde yürütüp koyganına şükür şükür aytaman. Hemmenize sağlık, ömür vergey, yaş vergey balam sizlere. Sizlere menimki aktık, çoğulluk, yoğunluk görüp oturgaysılar. Hemişe hürmet sazawar bolgaysılar. Bereke vergey, davlet vergey. Daim yurtumuz tinch bo'lg'ay, arzonchilik, to'qchilik bo'lg'ay, hech kim zar ko'rmay, hammani uyida to'y bo'lg'ay, shunday yaxshi gullar bo'laveray. Hammangizga rahmat aytaman. Ming ming rahmat, sana rahmat. Rahmat balam Aynan sana. ishlardan, aynan qo'shiraydan bolalarim. Sağ ol adam bizani hürmet etip gelip gitti rahmet. Yo'llaringiz ochiq bo'lg'ay, baraka ver, fayzli, barakatli bo'lg'ay ishing Xudoyim. To'ylaringga borish nasib etgay Xudoyim. Ishlaring yurishavergay. Rahmat bolam. Ming rahmat. Ömrünüz ziyoda bo'lsin. Aynan. Öpüş. Sog' bo'lg'aysiz. Analarimizni umrlari uzoq bo'lsin. Endi Qo'shko'pir g'azovatlardan ko'p salomlar keldi. Hammasini aytib bilmagan bo'lsak, uzr so'raymiz. Bu yoqni sho'x-sho'x qo'shiqlar bilan davom ettiramiz, hang. G'azovatlar kelincha bir hayron qolib tursalar, bizlar kelincha ham to'yni, bayramni boshlabdilar, hang. Ovsinjonlarga yuzlanamiz. Marhamat, sho'x-sho'x qo'shiqlarimiz davom etadi. Qo'shko'pirni qaysi ko'pirdan ko'pirdan boshlaymiz, Xudo xolasa. Analarimizni umrlari uzoq bo'lsin. Ovsinjonlar bayramimizda Toshkentdan kelgan mehmonlar o'ynab kelamiz. Mikrofonlar. Ha, Ovsinjonlar o'yinlari boshlaymiz. Canım bizden sevgi olsun ovaza, Aşıklarım alsın bizden andaza. Ey canım bizden sevgi olsun ovaza, Aşıklarım alsın bizden andaza. Yeni yaptan izlep geldim yarımı, Yeni yaptan izlep geldim yarımı. Canım sizi qaysi köpürdekdi, Qo'shko'pirni qaysi ko'prindakding? Ey canım sizni qaysi ko'pirdakding? Qo'shko'pirni qaysi ko'prindakding? Qo'shko'pirga borsangiz mehmon olamiz. O'ynab kelamiz. Sog' bo'lasiz. Yana boring to'ylarga, Xudo xolasa. Bir ko'prik erganakli naqshlar, Qo'sha ko'pir oqmayota boqishli. Ey bir ko'prik erganakli naqshli, Qo'sha ko'pir oqmayota boqishli. Bizni diydor bo'lar endi olqishli, Bizni diydor bo'lar endi olqishli. Canım sizni qaysi ko'pirdakdi? Qo'shko'pirni qaysi ko'prindakdi? Ne canım sizni qaysi ko'pirdakdi? Qo'shko'pirni qaysi ko'prindakdi? Ha, mana G'azovatdan kelgan qarindoshlarimiz ham keldilar. G'azovatlar ham oramizda kuzatamiz. Har Qo'shko'pirlar. Umurdan esadi kumru yarımı, Ortaya bizler görsün yarımı. Umurdan esadi kumru yarımı, Ortaya bizler görsün yarımı. Size bulsun şeyh Gazavat kalını, Size bulsun şeyh Gazavat kalını. Canım size qaysi köpürdekdi? Qo'shko'pirni qaysi ko'prindakdi? Ey canım sizni qaysi ko'pirdakdi? Qo'shko'pirni qaysi ko'prindakdi? Ha, qarshi bilan ketamiz. Bayramimizga Gulnozaxon yodgorimiz keldi G'azovatdan. Bayramimizga kuzatamiz. Tabriklaymiz yana bir bora. Kirkiragan gulgul chag'iga, Siyraga do'ymagan yana dag'iga. Kirkiragan gulgul chag'iga, Siyraga do'ymagan yana dag'iga. Kun botar vaqtimda yurib tog'iga, Kun botar vaqtimda yurib tog'iga. Kesim geldi analarımdan, Çıkasım geldi kumarlarımdan. Kesim geldi analarımdan. İçesim geldi kumarlarından. İçesim geldi analarından. İçesim geldi kumarlarından. Siz bilanimizni tabriklaymiz. İçesim geldi analarından. İçesim geldi kumarlarından. İçesim geldi analarından. İçesim geldi kumarlarından. Xorazm ezgisi Gulnazar akamizdan barchamizni qo'shilamiz. Qarindoshlar yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Akamizdan o'ynab ko'ramiz. Terek roman başında, gencimlerin karşında. Terek roman başında, gencimlerin karşında. O'zinicha yaşında, qizilcha yaşında. Qayg'u alam başında, qayg'u alam başında. Suv keladi rashimdan, deyirmana tashimdan. Suv keladi rashimdan, deyirmana tashimdan. Gulnaz akam aylansin, nazoratli aylansin. Gezgidan yashimdan, gezgan aka yashimdan. Aziz yurtdoshlar, Xudo xolasa bugungi kechki xizmatlarimiz Yangiariqdan boshlandi. Shodiyor Bozorboyev gruppamiz kolaboratsiya tomonidan jamoamiz bilan Yangiariqdamiz. Ko'rib qolarasizlar. Rahmat, tabriklaymiz. To'ylar ham gelish nasib etsin. Sog' bo'ling. Sumbul anamiz uchun Qora kelgan. Sumbul anamizni ovsinlar ham davramizga qo'shilamiz. Qani ovsinjonlar ham o'ynab kiramiz. Sengin yana bosh qo'shib, raqibadan bezorman. Yuzing mashaqqat ila, jonim olsa rizoman. Gündüz ko'rsam surating, kechalari bedorman. Ey Xudo shu'zim, sen kirmasa kulaman. Qo'lna hanjari, bag'rim tila tilaga. Qo'lna hanjari, bag'rim tila tilaga. Oragiz kelgan. Bo'lsam g'arib oshiq, sen shaxsan ham bo'larkan. Men bo'lsam g'arib oshiq, sen shaxsan ham bo'larkan. Ola ko'z yerga, qora ko'z yerga, ola ko'z yerga, qora ko'z yerga. Kamina yorni ismi kaftila noma geldi. So'zi tili vafoli ayni kanona geldi. Bahorda chiqdi gullar sarva saloma geldi. Bu so'zimni oxiri, so'zim tamoma geldi. Yardına yazali, qog'oz qalam aloga. Yardına yazali, qog'oz qalam aloga. Ola ko'z gel, qora ko'z gel, ola ko'z gel, qora ko'z gel, ola ko'z gel, qora ko'z gel, ola ko'z gel, qora ko'z gel. Ey salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Yine aziz do'stlar, bugun Yangiariq elini G'azavatdan kelgan qarindoshlar bilan Sumbul anamizni tabriklab keldik. Davramizga yana g'azavatli mehmonlar kirib keldi. Sizlar az maqtab turdik, Xudo xolasa ichanadim vaqtimiz hali. Keling esa Gulnozaxon akamiz, Jahongul biylarimizni yuzlanamiz. Albatta Sumbul anamizni tabriklab keldik. Yaxshi niyatlarni olamiz. Bir chiroyli qarsaklar ham bo'lsin. 70 kilometrdan gap tutdilar. Davramizni chaqiramiz. Marhamat. Gulnozaxon akam bilan Jahongul biyimiz. Assalomu alaykum qarindosh tug'anlarim, jigarlarim, tug'anlarim. Xudoyim shu Sumbul opamni, Sumbul onajonimni, hajonamni, xonadonni ham bor. To'yxona murodxona deb kelavergaymiz Xudoyim. Shu endi sog'amni to'yindan shunday bosh qosh bo'lib yonimda Sumbul onajonim yonida turish bizlara opam, Qudrat amla, Stalina biyimlar bilan birgalikda turish nasibi ro'za aylagan Xudoyim. Shu xonadoni ham vaqt to'yxona deb kelavergaymiz. Hojana Sumbul onajonim, yoshingizga yosh qo'shilavergay Xudoyim. Hamma Xudoyim chehralaringiz shunga chiroyli, shunga bir farishtali ayolsiz, bundan ham chiroyli farishtali bo'lib boravergaysiz Xudoyim. Hech qachon xasta bo'lmag'aysiz. Opam bilan ikki Xudoyim bosh egalarimiz bo'lib, bizlar to'ylarimizda hamma sog' salomat o'ynab kulib to'ylarda ikki bosh bo'lib turaysiz. Allohdan sizlarga so'rayman, ko'p sog'lik, sog'liklaringiz a'lo darajada bo'lsa, boshqasi hammasi 5 bo'ladi. Xudoyim, Allohim hech qachon sizlar sog'ligingizni tark etmasin. Amin. Hozir Stalin akamiz diktorat olib yursang bo'ladi. O'zimiz ham sostavda qarindoshlari to'yna rakkasa shuncha ekanmiz. Ham bir yondan rakkasa to'y boshlasangiz ya rakkasa shart emas. To'yxonani varidan beridan uchib o'ynab yuring. Sog' bo'lsin. Ham to'ylari qizdirib xizmat etadi yana. Jonlari sog' bo'lsin. Jahongir biyimiz yana. Yaxshi niyatlar Jahongir biyimizda eshitaveramiz. O'ylari sindiradi akamiz yana g'azavatli mehmonlar. Sanjarbek dayimiz ham chaqiramiz yanimizda. Yaxshi niyatlar olamiz. Marhamat. Rahmat. Shu hajanani uyina yaxshigina kelgan ekanmiz. Iloyim hajanamiz umri uzoq bo'lsin. Shu aqtiqlarni, cho'g'liqlarni rohatini ko'rib, hamma boshqash bo'lib, Xudoyim endi sami to'yindan hamma boshqash bo'lib o'tirg'aysiz kelinlarni kelib. Biyi tabriklayman hajanani yaxshi kuni bilan. Iloyim shu hajanani rohatini ko'rgaysiz, baxtlaringiz hamma sog' yurgay. Boshlarni to'ylardan chiqmagan. Shadar uka rahmat. Hamma yaxshi kunda era kerakli xizmatlar tepib. San'atingga san'at qo'shilavergay uka. Rahmat. Ilohim aytganlaringizgasin. Tezginda Shodiyor Bozorboyev YouTube kanalimizda ko'rasizlar, Xudo xolasa. Ertang chiqadi nasibasi, ko'rib o'tirasiz. Yana bir bora Sumbul anamizni tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Haji anamizni Xudo xolasa yubiley to'ylaridan ham kelib tabriklab o'tirish nasib ro'zi qilsin deymiz. Ruxsat berasizlar, Xiva yiliga ketamiz, Xudo xolasa Xivadan Haji anamiz degan bir hoji anamiz bor bugun Xudo xolasa. Albatta tavallud ayyomlari bilan Shodiyorbek uka tabriklab berasiz deb taklif bildirganlar. Shona qarab yo'l olamiz. Albatta g'azavatli qarindoshlardan Sulton Poshsha anamizdan ham salomlar yo'llab keldik. Ina nasibasi keyingi safar to'ylarga birgalikda kelib o'tirish nasib etsin. Yaxshi kunlardan darab darak. Hamisha yaqin qarindoshlar davramizda yangriversin. To'ylar muborak, to'ylarga kelamiz, sog' bo'ling.